Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Studiyada Nilufar To'raxonova. Ichki ishlar vazirligi tizimida sodir bo'lgan xabarlar tafsiloti bilan yaqin daqiqalar davomida tanishishingiz mumkin. Avval xabar berganimizdek, Ichki ishlar vaziri boshchiligidagi delegatsiya Birlashgan Arab Amirliklariga rasmiy tashrif bilan jo'nab ketgandi. Dastlabki lavhamizda mazkur safar tafsilotlari bilan tanishishingiz mumkin. Birlashgan Arab Amirliklari poytaxti Abu Dabi shahrida delegatsiya IDEX 2021 xalqaro mudofaa va xavfsizlik ko'rgazmasida ishtirok etdi. Dastlab Ichki ishlar vaziri Polat Bobojonov va Birlashgan Arab Amirliklari Ichki ishlar vazirligi bosh inspektori general-mayor Ahmad Nasir Al-Raisi o'rtasida uchrashuv bo'lib o'tdi. Mazkur uchrashuvda jamoat xavfsizligini ta'minlash va jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida ikki tomonlama hamkorlik aloqalarini mustahkamlash, bu yo'nalishlarda o'zaro tajriba almashish, shuningdek, xalqaro politsiya tashkilotlari doirasida keng hamkorlikni amalga oshirish kabi istiqbolli loyihalar atroflicha muhokama qilindi. Do'stona va konstruktiv ruhda o'tgan uchrashuv yakunida tomonlar hamkorlik aloqalarini yanada kengaytirishga kelishib oldilar. Uchrashuvdan so'ng Birlashgan Arab Amirliklari Ichki ishlar vazirligi kuch va vositalarni boshqaruv markazi, strategiya va taraqqiyot departamenti va elektron xizmatlar ko'rsatish markazi faoliyati bilan tanishildi. Shuningdek, Dubay politsiya tizimida huquqni muhofaza qilish sohasi, jinoyatchilikka qarshi kurashish, huquqbuzarliklarni oldini olish borasida eng zamonaviy axborot texnologiyalari va dasturiy ta'minotlardan tashkil topgan elektron politsiya, xavfsiz va aqlli shahar tizimlari, Dubay shahrida barpo etilgan aqlli politsiya maskani, Smart Police Station faoliyati bilan tanishildi. Bugun ichki ishlar organlari va ommaviy axborot vositalari o'rtasida ikki taraf uchun ham tezkor, ishonchli va samarali faoliyatni amalga oshirayotgan axborot xizmati kundan-kunga takomillashib bormoqda. Bunga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida o'tkazilgan press-tur ishtirokchilari ham yana bir bor guvoh bo'lishdi. Dastlab bosh boshqarma boshlig'i general-mayor Aziz Toshpovatov hamda ichki ishlar vazirining matbuot kotibi polkovnik Shohruh G'iyosovning jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari vakillari va blogerlar bilan uchrashuvi o'tkazildi. Uchrashuvda prezidentimizning joriy yil 12 fevral kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga tashrifi chog'ida berilgan topshiriqlari ijrosi, umuman bugungi kunda ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Toshkent shahrida eng ko'p jinoyatchilik sodir qilingan mahalla Chilonzor tumanida Beshqo'rg'on mahallasi. Beshqo'rg'on mahallasi bu shu eski xalqimiz tilida aytganda ipodrom atrofidagi mahalla. 53 ta jinoyat sodir qilindi. Shu tarzda davom etgan suhbat savollarga ko'chdi. Uchrashuv ishtirokchilari tomoshabin hamda o'quvchilarni qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Suhbatdan so'ng press-tur ishtirokchilari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasidagi multimedia markazi bilan yaqindan tanishdilar. Bu yerda axborotlarni tahlil qilish, nashr va efir uchun tayyorlash, suhbat, intervyu va matbuot anjumanlarini o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Multimedia markazida Ichki ishlar vazirligi hamkorligida tasvirga olinayotgan yangi patrul serialining ilk tizeri ishtirokchilarga namoyish etildi hamda film syujeti haqida ma'lumotlar berildi. Endi ularni buzmaslik kundayim. Bu forma, nishon, qurol meni taqdirim. Bu yer senga armiya emas, tushunarlimi? Uning ortida xuddi sendek oddiy inson turish kelsan. Rahmat o'rtamayor. Menda ham qo'rquv bor. Hatto har bir seriyada endi 3 sezon 40-tadan seriya bo'ladi. Umumiy bitta obshiy mavzu olinadi va har seriyada yangi holatlar ketiladi. Bosh boshqarma hovlisida esa mehmonlarni ichki ishlar organlarida foydalanilayotgan texnikalar namoyishi kutib turgandi. Zamonaviy, tezkor tergov va surishtiruv ishlarini olib borishda yurtimizda yagona bo'lgan mazkur avtomobillar prezident tashrifi chog'ida ilk marta namoyish etilgandi. Asosan og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar sodir etilgandi. Ushbu laboratoriyamiz voqea joyiga chiqib, o'sha joy o'zida jinoyat fosh etish uchun barcha harakatlarni amalga oshirdi. Keyingi tashrif manzili esa Ichki ishlar bosh boshqarmasining Shon-sharaf muzeyi bo'ldi. Bu yerga tashrif buyurgan mehmonlar jamoat tartibini saqlash va jinoyatlarga qarshi kurashning yurtimizdagi uzoq o'tmishi hamda o'tgan asrdagi faoliyati haqida tasavvurga ega bo'lishlari mumkin. Mazkur muzeydagi har bir eksponat sizni o'tmish sari safarga chorlaydi. Bu yerda keksa avlod vakillariga juda yaxshi tanish bo'lgan uchastka nozirining mototsikldan tortib, davlat yo'l nazorati xodimlarining VAZ 2101 avtomobillarigacha joylashtirilgan. Ichki ishlar vazirligi tizimida foydalanilgan xizmat kiyimboshlari, qurollar va boshqa texnik vositalar esa press-tur ishtirokchilarida o'zgacha qiziqish uyg'otdi. O'sha davrdagi detallarigacha, o'sha bu yerda qo'yilgan mashinkalar ham,
yozuv daftarlari ham o'sha davrlarga tegishli xizmatda foydalanilgan. Ma'lumki, jamoat tartibini saqlash va huquqbuzarliklarga qarshi kurashda azaldan xizmat hayvonlardan foydalanib kelingan. Patrul post xizmati brigadasi tarkibidagi otliq otryadida ayni vaqtda 50 bosh xizmat otlari mavjud bo'lib, ular nafaqat shahar hududida xavfsizlikni ta'minlamoqda, balki poytaxt chiroyiga chiroy qo'shib, turistlar qiziqishiga ham sabab bo'lmoqda. Press-tur ishtirokchilari yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishar ekanlar, o'quv mashg'ulotlarida bevosita ishtirok etdilar. Yakunda ishtirok uchun barchaga minnatdorchilik bildirilgan holda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining esdalik sovg'alari topshirildi. Bu kabi press turlar ichki ishlar vazirligining boshqa sohaviy xizmatlarida ham o'tkazilishi rejalashtirilgan. Ichki ishlar organlarida mavjud bo'sh bo'lgan lavozimlarni bilimli xodimlar bilan jamlash maqsadida Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi ichki ishlar organlariga xizmatga qabul qilishda nomzodlar bilan yakuniy suhbat tanlovi o'tkazildi. Yakka tartibdagi yakuniy suhbat nomzodlarining aqliy salohiyati, xizmat o'tashga ruhan tayyorligi, kirishimliligi, shuningdek xodim uchun zarur bo'lgan boshqa ma'naviy, axloqiy va kasbiy jihatdan muhim xislatlarni baholash uchun huquqshunoslik va tarbiya fanlari bo'yicha bilimlari, umumiy dunyoqarashini aniqlash maqsadida og'zaki savol-javob tarzida o'tkazildi. Mening ismim Savatsiyev Zotir Murodovich. Men Toshkent viloyati Chirchiq shahridan keldim. Ichki ishlar organiga ishga topshirdim. Oldin eshitardik, topshirganlarda boshqacha onlayn tarzda bo'lmasdi. Hozir hammasi bilet olinyapti, topshirilyapti onlayn tarzda. Ham yo'q, kamera ovoz yozib olishyapti. Hammasi onlayn, shaffof, haqqoniyligini ko'rib turibmiz hozir. Nomzodlarga ular tanlab olgan savollarga tayyorgarlik ko'rish uchun 15 daqiqa vaqt berildi. Nomzodlarning tayyorgarlik ko'rishlari uchun yakka tartibdagi suhbat komissiyasi xonasiga tutash bo'lgan alohida auditoriya ajratildi. Unga 5 nafardan nomzodlar kiritilib, tayyorgarlik ko'rish jarayoni komissiya kotibi tomonidan nazorat qilindi. Ikkinchi savol, harbiy unvonlarni aytib ber. Serjant, leytenant, kapitan, mayor, polkovnik, podpolkovnik, general. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi rahbarining mamlakatda korrupsiyaga qarshi olib borilayotgan islohotlarning ko'lami va sifatini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar rejasida davlat organlarida kadrlarni tanlash va joy-joyiga qo'yish uchun o'tkaziladigan tanlovlarni majburiy ravishda onlayn translyatsiya qilish vazifasi belgilab o'tilgan. Mazkur topshiriq ijrosi sifatida ichki ishlar organlariga ishga qabul qilish jarayonlarining barchasi ota-onalar va nomzodlarning vakillari tomonidan bir vaqtning o'zida onlayn kuzatib bordi. Ya'ni nomzod berilayotgan savollarga qanday javob berayotganini uning yaqinlari o'z ko'zlari bilan ko'rib, tinglab borishdi. Bu albatta ishga qabul qilish jarayonining shaffofligini ta'minlashga xizmat qiladi. Chinozdan keldim, men bugun o'g'lim ichki ishlar organiga kirish uchun qabul komissiyasiga suhbatga kelgandi. Biz ota-onalar mana shular tekshirib qarab, ekranda ko'rib, haqiqatdan ham savol-javoblarni ko'rdik, haqiqatdan ham bu yerda yaxshi savollar bo'ldi. Komissiya a'zolari ichida adabiyot shunasidan ko'rdik, tarixchi ham bor ekan, huquqshunoslar ham bor ekan. Yaxshi, hammasi haqqoniy bo'ldi. Yakuniy suhbatlardan o'tgan nomzodlar mutaxassisliklardan kelib chiqqan holda ichki ishlar organlarining sohaviy xizmatlariga ishga qabul qilinadilar. Bu kabi tanlovlar xuddi shu tartibda Ichki ishlar vazirligining barcha hududiy boshqarmalarida o'tkazilmoqda. Joriy yilning 10-fevral kuni Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi, uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurashish bo'limi hamda Toshkent tumani ichki ishlar boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbir davomida qiymati 55 millionga yaqin qalbaki 100 ming so'mlik kupyuralarni muomalaga kirgizmoqchi bo'lgan shaxslar jinoyat ustida qo'lga olingan. Hozirgi lavhamizda bu haqda batafsil tanishingiz mumkin. Tafsilotlarga ko'ra, Toshkent shahrida yashovchi 3 nafar shaxs birgalikda noqonuniy ravishda qalbaki pullarni yasab, ularni muomalaga kirgizish maqsadida tayyorlaganida tezkor xodimlar tomonidan daliliy ashyolar bilan ushlangan. Tadbir davomida ushlangan shaxslardan 58 dona kesilgan, 490 dona qog'ozda tayyorlanib kesilmagan qalbaki 100 ming so'mlik kupyuralar, rangli printer, 2 qutu maxsus qog'ozlar, pichoq va boshqa buyumlar daliliy ashyolar sifatida olingan. Mazkur holat yuzasidan ushlangan shaxslarga nisbatan Toshkent tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176 moddasi 2-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Joriy yilning 22-fevral kuni Rishton tumani ichki ishlar bo'limi boshliq o'rinbosariga murojaat qilgan fuqaro o'ziga nisbatan qo'zg'atilgan jinoyat ishi bo'yicha yengillik qilib berish evaziga 2 million so'm miqdoridagi pullarni pora tariqasida taklif qilgan. Mazkur holat yuzasidan o'tkazilgan tezkor tadbir tafsilotlari navbatdagi lavhamizda.
Mazkur fuqaroga Rishton tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosari tomonidan huquq va majburiyatlari tushuntirilib, harakatida pora berish jinoyati borligi va jinoiy javobgarlikka tortilishi haqida bir necha marotaba ogohlantirib, jinoyatdan qaytarishga harakat qilinishiga qaramasdan, yonida bo'lgan 1 million so'm miqdorda pullarni berishligini qolgan qismini ish yakuni bo'yicha berishini aytib, pora taklif qilishda davom etgan. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi o'z xavfsizligi boshqarmasi, Farg'ona viloyati bo'yicha bo'limi hamda Rishton tumani prokuraturasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida fuqaro Rishton tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i o'rinbosarining xizmatxonasida 1 million so'm miqdordagi pulni pora tariqasida bergan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlanib, ushbu pullar xolislar ishtirokida daliliy ashyo tariqasida rasmiylashtirib olindi. Belgilangan tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, Rishton tumani prokuraturasiga yuborildi. Ayni vaqtga qadar e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Shu kabi boshqa ma'lumotlar bilan Ichki ishlar vazirligining ijtimoiy tarmoqdagi rasmiy sahifalari orqali ham tanishishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.